İslam Mahaçev'nin navbatdagi jang o'tkazish joyi va sanasi ma'lum qilindi. Xabardor manbalarning ma'lumotlariga ko'ra, Mahaçev Saudiya Arabistonida o'tkaziladigan turnirning asosiy jangida ishtirok etadi. Ushbu turnir 2 mart kuni Riyodda bo'lib o'tadi. Bundan avval Islomning o'zi Ramazon oyiga chaqtagunga qaytishini tasdiqlagan. Bizga Mahaçevni keyingi jangi kim bilan qiziqroq? Geji yoki Oliveira? Biz video davomida Oliveira bilan jangni tahlilini qilamiz. Video barchaga keng tarqalishi uchun like bosing. Biz boshladik. UFC'da keyingi bekat 3 dekabr UFC Fight Night turniri. Ushbu turnirda Dan Hooker Bobby Green'ga qarshi jang qiladi. Bundan tashqari ushbu turnirning asosiy kardida Arman Sarukyan Daniel Dariushga qarshi o'z kuchini sinab ko'radi. Ushbu turnirdan ishongan jangchilaringiz orqali yaxshigina pul ishlab toping. Buning uchun video kommentariyasidagi OneXBet sayt ssilkasi orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod joyiga tahlilamay deb kalit so'zini kiritib 2 million 600 ming so'm bonusni oling. Barchaga omad, biz davom etamiz. Charles Oliveira'da Islam Mahachevga qarshi jangda hech qanday imkoniyat yo'q. U birinchi jangda sambo jiu-jitsudan ustunligini isbotlab berdi. Birinchi jangda Islam favorit edi. Ikkinchisida esa uning imkoniyatlari yanada oshdi. Sababi birinchi jangda Islam raqibiga hech narsa qilishga imkon bermadi. Har tomonlama raqibidan ustun ekanligini isbotladi. Ushbu jangda barcha jiu-jitsu samboga qarshi ishlay olmasligini ko'rdi. Charles Oliveira birinchi jangda nafaqat kurashdi, balki tik turgan holatda jangda ham mag'lub bo'lgandi. Chunki uning mag'lubiyati nokdaundan boshlandi. U Mahachevga qarshi jangda doimgidek pressing qilmadi va himoyaviy jang qilishni boshladi. Turgan holatda olib borilgan jangda ham ustunlik Islam tomonida edi. Charles Oliveira Dariushga qarshi jangda yana o'zining uslubida hujumkor taktikada oktagonda harakat qildi. Biroq Islamga qarshi jangda bu katta tavakkal bo'lishini Oliveiraning o'zi ham juda yaxshi biladi. Charles raqibini qanday qilib mag'lub etishi mumkin? U stoykada yaxshi pozitsiyada harakat qilishi, asosan tavakkalga asoslangan jang qilishi va dzyudoda yaxshilab o'zlashtirishi lozim. Biroq Oliveira Islamga nisbatan baribir qiynalishi aniq. Mahachev Oliveira uchun stilistik jihatdan juda noqulay raqib. Intizomli jang va ajoyib sambo usullarining sohibi. Islam parterda ajoyib tarzda harakat qiladi. Uning bu harakatlari Habibnikidan ham mukammalroq deb ko'pchilik ta'kidlagan. Oliveira aksincha Mahachev uchun qulay raqib. Bularning barchasi shunchaki taxminlar. Barchasi qanday yakunlanishini keyingi yilning mart oyida nasib qilsa guvohiga aylanamiz. Ikkinchi jang haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentda yozib qo'ying. Biz yangiliklarimizda davom etamiz. Shahram G'iyosovning navbatdagi jang sanasi va raqibi ma'lum. Professional boksning yarim o'rta vazn toifasida harakat qiladigan Shahram G'iyosov o'zining 15-chi jangini meksikalik 34 yoshli Pablo Sezar Canoga qarshi o'tkazadi. Jang 2024-yilning 13-yanvarida AQShda bo'lib o'tadi. Shohjahon Ergashev chempionlik jangini Super Box oqshomida o'tkazadigan bo'ldi. Toshkent vaqti bilan 26-yanvar tongida AQShning Las Vegas shtatida joylashgan Michelob Ultra Arena'dagi katta professional boks oqshomi bo'lib o'tadi. Eng ahamiyatlisi unda 1.5 o'rta vazn toifasida o'zbekistonlik bokschi Shohjahon Ergashev IBF yo'nalishi chempioni Puerto Ricolik Sabriel Matias bilan jang qiladi. Demak, Shahramning jangi 13-yanvar AQShda, Shohjahonning jangi esa 26-noyabr AQShda. UFC'da endi Qirg'izistonning ham erkak MMA jangchisi bor. Mektebi Rulbay o'li UFC bilan 4 jangga shartnoma imzoladi. Uning hisobida MMA'da qo'lga kiritgan 11 g'alaba, 1 durang, 1 mag'lubiyat mavjud. Rulbay o'li ketma-ket 6 jangdan beri g'alaba qozonib kelmoqda. U UFC'dagi debut jangini 19-noyabr kuni Sevriyalik Urosh Medichga qarshi o'tkazadi. U bungacha LFA'da jang qilib kelayotgandi. 27-oktyabr kuni u amerikalik Hayward Charlesni ayanchli nokautga uchratgan va bu nokaut videosi tarmoqlarda juda tez ommalashgandi. Shu vaqtga qadar Qirg'izistondan faqat ayollar UFC'da jang qilayotgandi. Opa singil Valentina va Antonio Shevchenkolar. Qisqacha rolik sizga yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying. Keyingi tezkor yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr.